sabr qil. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytargan odamga albatta sinov keladi. Albatta balo keladi. Albatta odamlarda qo'polligi, dag'alligi, qo'pol muomalalar keladi. Amr ma'ruf nahiy munkar qilgan odamga boshqalardan ko'ra ko'proq sabr kerak. Albatta mana shu ishlarning maqsadga muvofiqroqidir. Albatta gapingni kesadiganlar chiqadi. Sen bilan tortishadiganlar chiqadi. Sen bilan yoqalashadiganlar chiqadi. Sabr qil, sabr qil. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda, odamlarning oralarida og'ir imtihonlarga uchraydiganlari anbiyolar va so'ngra ularga o'xshagan kishilar. Balo keladi, sinov keladi, sabr qiladi, gunohlari yuvilaveradi. Sabr qiladi, gunohlari yuvilaveradi, yer yuzida bironta gunohi qolmagan holda yuradigan bo'lib qoladi. Nima bilan? Sabr